Abdukerim abimizning uzun yillik izlanishlarning mahsuli bo'lgan Seyit Nochi dastandin izinde. Qani hozirlangaysizlar. Rahmat. Seyit Nochi milodi 1890-yillar atrofida O'rta Osiyoga mashhur tarixiy shaharlardan biri bo'lgan Azizani Qashqarning To'man daryo bo'yida Ko'zchi Yorbeshi qo'ynida dunyoga kelgan. Keyin u yarkanlik mahir jambaz Hoshim Gilovxo'yni o'ziga ustoz tutib, Shinxay inqilobining oldi keynida butun mamlakat bo'yicha Manchinga qarshi qurilgan Gilovxo'y tashkilotining Qashqardagi sho'basiga a'zo bo'lib kirdi. Va jonliq ish harakatlari bilan qarxo'r amaldorlar, tiriktob boylar va mushtumzo'r to'ri baglarning adbini berib, ularning ko'ziga mix bo'lib qadaldi. To'rt darvozaning ichi va teshidagi g'arib g'urva, yetim yesir va ezilgan xalq uni o'ziga oshni bildi. Uning nomi har tarafga tarilib Seyit Nochi, Seyit Gangung deb ataldi. Sizlardan boshqa odam bo'lgan bo'lsa, otni tortib pergiz chiqarammaydi. Safar deganda bunchalik peshkalchilik bo'lib turdi. Aras. 5 gramlik suqallarni so'salam ilib olgansizlar? Ha, ilib oldim. Sizlar Uchturpanda tug'ilgan. Qaynatam Kenjaxun taqchi 5 gramda tug'ilgan. Shunga 5 gram tuqqanlarjiq. Biz shaya ko'ribla onam bilan enim Mahmatxonni ilib yo'qlab kelmasak sa'tur daqshan. Ma'qul. Qo'saqlarni ochganda men xo'jindan azroq non bilan talqon etgilay. Bo'ldi. Birdan aramayli olib buni o'rnatga boramiz. Choyni bir dangushgan ishamiz, ha? Ma'qul. Sizlar odatda bek xushxuy odamdilar. Lekin bugun atgandan beri toza kayfiyatlari yaxshi emasdek ko'rdim. Mijozlar yo'qmi nima? Ha, yo'qay bir hafta tamomda mana. Ammo mendan ranjib qoldimmi ya? Sizlar ortiq o'ylab ketibsizlar xotin. Kechidan sal tushunbizlik qopti. Shunga nemishqidir ko'nglimga bir g'ash kirib oldi. Qarisib qolgan o'xshamamdi. Qarisib qolganda qiladi. Tushimda tenim bilan beshim ayrim holat tutug'idek. Xudo o'zi omon qilsin. Biroz oyil uchirsang, sadiq berasdek bo'pti-ku. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Salomatlikdan turiblar. Sizlar. Alaykum assalom. Voy! Bu cho'l jaziraga o'zlari yolg'iz chiqib qoldi bu. Uyim o'sha tarafda. Tuzchilik bilan jahondochilik qilaman. Tuz qo'lig'ida chiqib edim. Yiroqdan qaranglarni ko'rib, salomlashib o'tay deb kelishim. Rahmat. Xo'sh. Sapringlar qayoqqa ballarim? Uchturpandan Qashqarga ketyapmiz. Bir tijorat bilanmi yoki? Yo'qay. Bir necha yildan beri Rus ellarda sayli sayohat o'tdim. Xo'sh. Undan keyin Uchturpanda bir mezgil turib qoldim. Ondan to'y qildim. Shunga jahonning aldirashligini tashlab, Qashqardagi onamni, enim Mahmatxonni, ham al-og'ini do'st birodarlarimni yo'qlagach, yurtim Qashqarga ketyapman. Qo'yim qutlug' safarga otilibsizlar ballarim. Hoy. Shunda qarasam, chehringizdan nur, bo'y bastingizdan palvonlar xos salobatni ko'ryapman. Ism sharfingiz nima ekan? Ismim Sitaxun. Sitaxun. Qashqarlik Sitaxun. Mening ko'z oldimdagi bu yigit yavaşta ani topmay, yomonning paylidan yanmay, xalqning qayoshi bo'lgan, davrimizga mashhur yigoni palvon Seyit Gangung emasdi. Ha, yo'qay, sal ashirbatlar. Ish qilib xatolashmagandim, ha? To'g'ri topdilar bova. Yo'ldishim darsligi aniqlatgan Seyit Gangung bo'ldi. Xotin. Barakallah o'g'lim. Xudo ömürlerini ziyoda qilsin. Nom sharaflarini ko'p anglagandim. Bugun o'z ko'zim bilan ko'rishga muyassar bo'ptiman. Ha, yuringlar. Ha, uyim yiroq emas. Sizdak bir palvonning qadim yetgan bu joyni ulug'lab, bir qo'yning kallasini kelsak. Yuringlar. Rahmat bova. Biz ixtiyoran mangan bo'lsak. Qizim, bir Rahmat bova. Bo'lsa ko'ngillarni qabul qilsak bo'ladi. Yanimda Uchturpan ambulining Qashqar tetigiga ispagan jiddiy bir ma'lumoti bo'lg'achqa, ko'p ayol bo'lsam hukumat ishiga ta'sir etkazgan bo'lib qolaman. Xo'sh. Bir Uning ustiga yo'lda u maktubni yo'qotib qo'yib, ko'p ayol bo'lib ketdik.
Yana kelib, ot pitib kelib, ko'p jafo tatib ketdik bova. Yaxshi ko'ngillari bizga tegil bo'ldi. Alloh nasib qilsa, yana bir qitimliq safarimizni ko'rishamiz bova. Rahmat. At betip kaldı, mektup yitip gitti dedisiler. Balam, bu könglimden bir guman geçti. Nemi guman? Hali ıqsılını yaxşı görüdü. Lekin, ambal hocamlarının sılını yaxşı görüp bitişige taza işenmeymen. Onun üstüge mektubun yoqap gitişi bir bişaret mu kandak? Bunda adamni qo'rqatmi silchu bova. Onun üstüge bu adam kechirin bir yaman tush ko'rib qoldim deb ko'nglimni g'ash qilib qo'ydi. İşkırla artık gumanını küt barısla. Ben Üçtürpan ambili bilen Kur'an tutup el ağını oğan dostladık olumuz. Sizlerinin bu gumanınla yaxşılar kılan töhmetin başka nersi emez. Balam, Adem'nin içinde Adem var. Başkaları ziyade işinip gitiş, insanı məğlubiyetki başlaydı. Ben silidin ensirep, siligi yaxşı bolsun dep şundak davatime balam. Demesim o ambaldarın alırdı vay diyen bilen köynelerden silge adavet yüreğimdeki dep oylayman. Çünkü sili ne çıkıdım ambaldarıla çıkan epiyin xana, kımahallarını urup çıkıp ularına silini tutkul kelgen çireklerinin edibini verip tas kaldılar çoğu kapılık dergili. Balam, mektubun mezmundan haberdar mısınız? Mektupta benim Üçtürpan'daki meşgalılık vazifemde Kaşgar'a götürttünüz. Onundan başka yana hükümet işine dair mühim mezmunlar varmış. Amba hocamlarının dili bilen dili birdek bolmuşçu. Şan şöhret, mal dünya tepilidir. Vicdan azabı insanı kıynaydı o balam. Sizler tekçi gumanlı otamdılar. Balam, en yaxşı mektubunu içip karab bakkaldır tüzük. Navadı mektupta xalqqa ziyan silish to'g'riliq bir animil yazılgan bolsa, ah ko'ngil xalqning vabalık kanmamdılar oğlum. Amanetki hıyanet namert işidir. Falaketinin amırgı kokkan kişidir. Hayatımda namertlik kıgan emesmen. Canlı altın kümüşke satkan emesmen. Kelse ecel navada canlı aladır. Sula kitip asıda taşla kaladır. Kaşkarımda yaren köp, yalğız emesmen. Kim kısa yamallık, Adem demesmen. Balam. Boptu. Niyetiniz mertlik, sadakat bilen. Amin. Sizge ak yol bolsun. Xeyim xatar, yaman söz. Qarı külle sizlerden yirak dursun balam. Allahu Ekber. Rahmet. Sıslama aman bosla baba. Aman bolsula balam. Sidaxon. Deytey canabılarına məlum boğay.
Ha, sözle. Qulluq. Tete janoblarga ma'lum bo'lganki, Qashqar yigitlarining novchilaridan biri bo'lgan Sid Gangong o'zlariga 3 turpan ambulының maktubini ilib kelibdi janoblari. Nemachi maqtab ketsin ha? Ikkilarning ko'ngillari bir xil yaqin bo'lgandan keyin hayajonlanib qolibdi-da. Apu qayla. Anglasam o bu shaharga akşam yetib ketgan-ku. To'g'ri. Akşam yetib kelgan ras. Akşam kelib, apsi bilan bir kecha mungdishibdimish. Undan keyin etka O'rdalda Ko'zjavish qatorliq joylarda do'stlar bilan paranglashibdimish. Ha? Lekin ularning nimada paranglashganligi to'g'riliq aniq ma'lumot yo'q. Deganlarim ham ras. Lekin keyinga odam sen qo'ydim. Ha. Bizi qana Sirtda saqlab turyapti. chaqir. Qulluq. Sit Launch kirgay! Assalomu alaykum. Titey brother. Vale. Oy! Oy Gangong brother, qanday? Yaxshi bo'ldingmi? Oy, seni ko'rib bakli xo'sh oldum, jonjigar do'stim. Ha, o'zimcha yaxshi turibotgansan. Ha, yaxshi. Nihoyat yaxshi. Ha, rost. O'g'lasam, Ishturpanda shiriklarga mashq qilibsan. Ha. Ishturpan qori shaharlarda aslarning adibini bilibsan. Anlab senden nait hoş oldum Gangong brother. Yanımda Iştırpan ambuldan sana ismegen ciddi mektubu vardı. Şunu sana bir koşum havalı kıl. Oy Gangong brother. Köp riyazet çıksa. Baldı tekellip konma sen bilemiş öz adam tutsa. Kilişindin hayat tapkan bolsam aldığın üzemde çıkmam tem. Baldı. Kene nemi hoş haberler bakın bir okup bakay ya. Karaganda sen aldıra çok şeyse. Ben mangaç durayım. Ki yere bir görüşelim. Vay Allah Gangong brother. Sen nimeler hep geldin ha. Bu nimi kegülük bu. Jüttüremezsen donmandı. Köydüremezsen donmandı. Hey. Birader. Sana bir şey mi oldu? Hey. Ölümnamen ey dostum. Sen üzüm elip kelsen. Menin bu yüreğimge nadamet selip kelsen. Xat bilen menin bilsen köksümge pişak battı. Kanda kılımız Gangong ecep mi bişim kattı. Hey. Ben sana idim amrak. Öldüreysini kandak. Öldürmeydi sen Gangong. Hanım yarlığı şunda. Ey ambal hükümdar sen. Tanrılıkta turup kanma. Hanның aldıda asi. Günahka bulup kanma. Şeriklerge etler hal. Mıltıqıga oksasın. Muyduğuzuga çıkıp. Hayalsız jenim asın. Gangong brother'ım. Sen üzerinin ölümnameni etkersen. Bunda turuluk nimancık hatırcam cevap versen ha. Sen nimi degen ah gümül, nimi degen sadda. Hey! Cinayetim demek ki. Vay tan Gangong brother vay tan. Gilavu katlaştı demdi. Halkın yüzüge maylı kılıp aldı demdi. İş kılıp ölümnameni geldik enik turuptu o brother. Gangong brother. Bu işimiz obdan oynayışaylı. Karavlanı köpeytanlar. Kattıktan etmesin. Allah. Hey, makagülük ne?
16 yaşımda külle düşken başımda Erzimliye bayan eyle yar dost adaşımda Erzimliye bayan eyle yar dost adaşımda Naehle şu kemde işçi adap halında Töhmet dokup üstümde Ers iqtidarında Töhmet dokup üstümde Ers iqtidarında Sitaqın aka, hoş xabar. Hoş. Sirtdagi do'stlaringiz sizga kelgan bu kelishmaslikdan xabar topib, sizga o'q otadigan chiriklarni setib olibdi. Shu xabarni sizga yetkazib qo'yishimni topilgan edi. Nima uchun? Vaqt kelganda chiriklar sizning o'lmaydigan yeringizga otadi ekan. Siz o'lgan bo'lib yetib oldi ekansiz. Undan keyin biz sizni qochirib o'tamiz. Kaçır ötümüz? Shunda Kaçır ötümüz? Kıyışıp gitsiz. Meni Sidnochi o'limdan qo'rqib qechib to'lga ata qo'ymoqchiman. Dosturimning ko'ngli tigilib oldi. Agar mening dosturim mening o'lmaydigan yerimga turganga chiriklarni yallab olgan bo'lsa, men shu chiriklarni setib olay. Ular mening dal o'ladigan, dal joyiga olsin. Sitaqın aka. Bizga ortiq vaqt yo'q Sitaqın aka. Vay Kangong birader! Vay canciger dostum! O'limga vaqt qolmadi. Vay sen Kangong biraderim! Esna! Ma kilişmezlik ne? Kangong birader! Ben köp oylaştım. Esna ben seni kaçırıp öteydigendim. Fakat amal bulmadı. Bas. Xalqning oldida günahkar bo'lib qolma. Elbette benden herkes rencime canım dostum. Etmem. Hoş aman bol Kaşgarlık. Cancigerler tuqqanlar. Bugün cüme kulak sal. Söz kadrini uqqanlar. Uruk tuqqan cemaat. Bolunlar mendin razı. Meşergah kürsemiz. Doğanda Xuda qazi. Sitaxun o'lib ketdi. Tuproqqa kirib ketdi. Bu olam musibatdan yurakka xun to'lib ketdi. Sitaxun Seyit Kangong jinidan judo bo'ldi. Azizoni Qashqarning shunqori ado bo'ldi.